Dasturimiz davom etadi. Muammo, murojaat va yechim. Xalq bilan muloqot jarayoni. Mening aholi bilan o'tkazib joyida hal etish choralari ko'rildi. Tashvishi bilan yashash, ularning yillar davomida qiynab kelayotgan muammolarini atroflicha o'rganish va yechimini topish, shubhasiz inson manfaatlarini ta'minlashning muhim shartlaridan biridir. Zero xalq bilan o'tkaziladigan ochiq va samimiy muloqot xalq va davlat idoralari o'rtasidagi munosabatni mustahkamlaydi. Hududlarda mavjud muammolarning real holatini o'rganish imkonini beradi. Bu borada davlatimiz rahbari tashabbusi bilan asos solingan joylardagi prezident xalq qabulxonalari, shu bilan birga tashkil qilingan sektorlar tizimi ularni yuridik va jismoniy shaxslar uchun o'tkazayotgan sayyor va ommaviy qabullari muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bunga Samarqand viloyati hokimi 1-sektor rahbarining Samarqand shahrida fuqarolar bilan o'tkazilgan ommaviy qabulida yana bir bor amin bo'ldik. Viloyat va Samarqand shahar hokimligi mas'ullari, tashkilot va korxonalar rahbarlari, mutasaddi idoralar vakillari ishtirokida o'tkazilgan ommaviy qabulda har bir murojaat atroflicha tinglanib, murojaatlarning aksariyatining yechimi shu joyning o'zida hal etilishiga erishildi. Qabulda o'z dardini oshkora bayon etib, o'zini qiynayotgan muammolari ijobiy hal etilayotganligi aholining kelajakka davlat idoralariga ishonchi tobora mustahkamlanib borayotganida yaqqol namoyon bo'ldi. Samarqand viloyat hokimining aholi bilan o'tkazgan ommaviy sayyor qabulida 272 nafar fuqarolarning muammolari, taklif va mulohazalari tinglanib, ularni joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Fuqarolar tomonidan bildirilgan murojaatlarning aksariyatini qurilish va arxitektura, yo'l kommunikatsiya tarmoqlariga oid masalalar tashkil etdi. Muddat talab etiladigan murojaatlarga mas'ullar biriktirilib, ijrosi viloyat hokimligi tomonidan nazoratga olindi. Bizlarda 9 ta holni buzib tayinlagan edi. Bir yildan beri hal qilinmagan edi. Bizlarni shu masala bo'yicha hokim, viloyat hokimi, shahar hokimi bizlarni quloq solib, tegishli qarorlar chiqarib, bir haftalik, 10 kunlik masalan muhlat bilan bizlarga to'g'ri javob berib yubordi hozir. Bir yildan beri bajarilmagan ishlarni hozir bir haftada bajarilgan bir masalani yechilgan bo'lib qoldi. Samarqand shahri Bo'stonsaroy ko'chasida yashovchi Shahnoza Hamidovaning imtiyozli kredit evaziga olingan uy-joyi tijorat banki tomonidan bir oylik to'lovni kechiktirgani bois ham auksionga qo'yib sotib yuboriladi. Shahnoza Hamidova viloyat hokimining sayyor qabuliga kelib o'z muammosi yuzasidan murojaat qildi. Uning masalasi o'z yechimini topadigan bo'ldi. Muxlisa Tolipova bir necha yillardan buyon bir nafar farzandi bilan ota-onasining hovlisida istiqomat qilib kelar edi. Uy-joyga muhtojligi bo'lganligi uchun ham u bugungi sayyor qabulda mazkur masala yuzasidan viloyat rahbariga murojaat qildi. U kam ta'minlangan oilalar uchun qurilayotgan uy-joylardan biriga ega bo'ladigan bo'ldi. Shu kuni nafaqat Samarqand shahri aholisi, shuningdek viloyatning boshqa hududlaridan kelgan fuqarolar ham viloyat rahbariga dardini aytib, masalaga qonuniy yechim so'radi. Qabulda viloyat hokimining o'rinbosarlari, huquq-tartibot idoralari, viloyat tashkilotlari hamda Samarqand shahridagi sektor rahbarlari ham hozir bo'lgani tufayli har bir murojaat mutasaddilar ishtirokida shu yerning o'zida muhokama etildi. Masalan, Urgut tumani Boybul mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi Oysha Turopova o'z mahallasidagi transformatorni yangisiga almashtirish, eskisi kunora buzilishi, aholi ayniqsa hududdagi maktablarda elektr energiyasi muammo bo'layotganini aytishdi. Qishlog'imizdagi mana shu transformatorni kam quvvatligi, davrini o'tib bo'lganligi munosabati bilan keldik. 10 kun ichida yaxshi quvvatga ega bo'lgan transformatorni qo'yib beramiz deyishyapti. Oldimizda maktab bor. Chunki 2 ta informatika darsi bo'lsa, 50 ta kompyuter o'sha transformatorga nagruzka bo'lyapti. Biz maktabni o'chiring ham deyolmaymiz, chunki bolajonlarimiz uyi ham. Bir hafta mobaynida 63 kvalit transformatorni 160likka almashtirishga va'da berdik. Shuni ijrosi bilan ta'minlab beramiz. Ibrohim Yusupov asli urgutlik, o'g'li Isroil Akramovni yurak parogi kasalligi qiynab kelayotgani, uni davolatish uchun order olish uchun viloyat hokimiga yaqinda Urgut tumanida o'tkazgan sayyor qabulida murojaat qilgan edi. Shu vaqt oralig'ida ushbu masala ijobiy yechim topib, Ibrohim Yusupovning o'g'li darddan forig bo'ldi. Samarqand shahridagi sayyor qabuliga tashrif buyurgan Ibrohim Yusupov yurtimizda xalq bilan muloqot qilish, ularning muammolarini ijobiy hal etish borasidagi ishlar amalda o'z ifodasini topayotganini, bundan esa aholi mamnun ekanini e'tirof etdi.
order so'radim, vaqtiga bermagandi, mana shuncha yil. Mana Urgutga borganlarga nima muammo dedilar. Men aytdim, muammom shu mana 16 yildan bo'lsa order so'rayman, bermadim. Shu o'g'lim mana 16 yildan bo'lsa boramiz. O'sha sharoitimni ko'tarmagan orqali murojaat qildim. Yuragini operatsiya qildim. O'zi yaxshi, xudoga shukr. Boboqon Totatolliyev ham ommaviy qabulda hal bo'lmay kelayotgan muammosi yuzasidan murojaat qilgan edi. Uning masalasi shu yerning o'zida hal etildi. Iqtisodim yetishmagandiki kontrakt bo'yicha nima Qataqo'rg'on tuman xalq bankiga murojaat qilgan edim. Ular meni juda ko'p sarson qildi. U yoqqa bu yoqqa yugurib, murojaatim hozir hal bo'ldi. Minnatdorman. Sayyor qabulda aniq bo'ldiki, fuqarolar asosan kommunal xizmat, uy-joy tadbirkorlik faoliyati uchun yer va kredit ajratish, ishga joylashish, imtiyozli tibbiy xizmatdan foydalanish masalalari, huquq-tartibot organlari faoliyati bo'yicha murojaat qilishdi. Albatta, har bir fuqaro murojaati o'zining foydasiga ijobiy yechim topishini istaydi. Lekin qabul davomida asossiz, qonunga zid ayrim masalalar yuzasidan fuqarolarga mavjud tartib qoidalar tushuntirildi.